Yo'lovchilarimizga yangilikning bombasi eslatib o'tamiz. Antradarlar bo'yicha bugungi kunda nomer 1 turgan Silverstone antradarini bilasizlar. Silverstone Hybrid S-Bot Wi-Fi'da Edition yangicha otlar bak, aytishim qiyin. E'tibor beringlar. Silverstone antradarini reklama qilganimdan keyin bironta ham aqli yetadigan, tushuna oladigan odam solishtirishga katta sahnaga testga chiqa olgani yo'q. Bu degani qo'liga bitta antradarni ushlab shunaqa antradari bor kishilar test qilgani u qiziq emas. Menga interesni aqllilar, olimlar nimaga test qilmadi tushunadiganlar bilasizlarmi? Doppler bilan manaki gibridni yangichasida ikkita uslitel degani hamma radarlaringizni sindirib qo'yadi degani. Aynan Silverstone'da bitta uslitelli antradari ham ko'p antradarlarni choyini ichirib qo'yganini videosi bor. Xo'sh, bizga bugungi kunda aytib o'tgan edik, Dopplerga teng keladigan antradar yo'q deb aytgan edik. Dopplerga teng keladigan antradarda yana Silverstone gibridini ikkita uslitelligini qilib chiqardi. Yangilik, agar siz yangi antradar hali hech kimda yo'g'ini olaman siz Qashqadaryoga qarshi menga kelaverasiz. Bu yangilik. Video registrator, navigator, shavigatorlari yo'q. Faqat video registrator bor, GPS bor, baza bor, usletili ikkitalik bo'ladi. Eslatib o'tamiz. Kimdir Silverstone'ga sakrab qo'yibdi. Qurol bilan sal pastdagi antradar solishtirib qo'yibdi. YouTube'da to'lib ketdi. Menga tegishli emas. Chunki menga to'g'ri kelmaydi, men tushunib yetaman. Shuning uchun u testga aralashtirmadim ham, izoh ham bildirmadim. Radar test o'z yozasizda YouTube'ga. Ne online ishlatadiganlar Silverstone antradar bilan testini o'zlari uchun ko'rasizlar. O'zi yaxshi ishmas edi, ikkalasini solishtirib, prosta arani o'yini qo'zg'ab qo'yishdi. Ne online hamma sirlarini YouTube kanalida ochib taylandi. Radar test o'z yozasizlar. Asqar aka degan odam yaxshi ish qilmadilar. Neonlarni bo'lib portlatib yuzini ochib tayladilar. O'zlari uchun ko'rib olsanglar bo'ladi. Sog' shavit, omon shavit. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa bizga kelaverasizlar.